Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun bitta ikkita pritsepni sotilgan, shuni обзор qilib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana ikkita pritsepni sotilgan, mana unga rangini bir xil qilib, chiroyli qilib berdik. Buni razmeri, bu birinchi pritsepimiz razmeri 1.80 ga 2.40 razmerida bo'ldi, tentlari bilan, tentlari qo'ygan holatda. Hozir yana bitta съёмка qilib yuboramiz. Do'stimiz, qayerdan keldingiz? Men Ko'kdaladan keldim. Aha. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Hamma joyi mustahkam. Baraka topamiz holatda. Avval ham ishlatganman. Aha. Yana Bu ikkinchi pritsep, ikkinchi pritsepingizni olishingizda. Juda ko'ngildagi. Boshqa joylarda ham ko'rdingiz. Aha. Yer eng zo'ri shu yer ekan. Ma'qul bo'ldi. Mana hujjatlarni berganmiz. ГАИ ga borib 10 kun ichida номер техпаспорт olasiz, aka. Mayli, yaxshi kunlarga ishlating. Yaxshilikka ishlating, salomat bo'ling. Xo'p. Mana bu yerda yana bitta pritsepni sotilgan. Buni razmeri 2.5 ga 1.5 razmerda bo'ldi. Murojaat uchun telefonlarimiz mana. 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana bu yerda ham tayyor pritseplarimiz bor. Bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz har xil turda, katta, kichik razmerlarda tayyor pritseplarimiz ham xarid qilishlaringiz mumkin, lekin заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Mana ikki мостик tayyor pritseplarimiz bor. Juda baquvvat qilib tayyorlangan mana. Rissorlarga e'tibor qilamiz. Traktor тележка sini rissoridan bo'lgan. Lasetti ballonlarda mana. Murojaat uchun yana bir eslatib o'tamiz. Murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Yerqo'rg'on tomondan kelishda mashina bozori yetmasi 8 этаж li дом ning ro'parasida mana Suhrob avtoservisga kelaverasizlar. Ro'parasida. Pritseplar yo'li bo'yida qator pritseplar turibdi. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz.